danki unga ham emas. Tezgi suv quyib ketadi doim. Ey, xormanglar, xormanglar qo'shni. Yaxshimisizlar? Qalayshlar? Zo'rmisizlar? To'g'roq, qani buni? To'g'roq, bu yoqda yuxshi. Hamma yoqda ozda hal qiladi. Ya, anu eshitdinglarmi? Nochor, anu muhtojlarga pul ajratilibdi. O'shani tarqatishni menga topshirish uchun tarqatgan ketdimmi? Ishangan odamini qaranglar, gazini bosdi. Chiqinglar, yaxshi o'tiringlar. Xo'p, borib xalq kelaman. Bu tarqata olaymikin, ha? Kelib, kelib shunga ishonishadi. Tarqata bo'ldi. Alizam ukam, charchamayapsizlarmi? Odam pul qo'yib tinglab ketarkan, boru. Siz pullar tarqat bo'ldingizmi? Tarqatish kerak-da uni. Shunmochilik bo'pti. Vay mana. Millionerlar.